Endi chindan kirib chiqib turamiz endi. Граница bo'yidan kirib chiqib turamiz endi. Ha, u yoqqacha chopib yubordik, nima qilamiz endi? Nima, ko'mamizmi, nima qilamiz? Ha, endi qayerga ildirib qo'ysam bo'laveradi. Endi chinday. Ha, qo'shnimiz bor, sotib oldik. Juda ham zo'r kishi. Границада turamizda, qo'shnimiz. Sotib oldi aka. Sotib oldi aka. Ana. Eshitmaydi-da. Sotib oldi aka. Ana. Eshitadi, yoqin boqirsang eshitiladi. Sotib oldi aka, ertaman sahordan nonushtaga keling, sahor. Ne deysan? Oy. Ertamanda sahordan nonushtaga keling, sahor. Ha, ma'qul. Ana. Endi граница bo'yidan chinday sal ko'proq yelib ketdi. Insof qilaylik endi. Mana. Bir haftadan beri suv kamaydi. Alo. Suv yo'q deydilar. Alo. Almaysan telefon. Uyga do'stlar keladi. Et solib qo'y. Ya. Et solib qo'y deyman. Kechagi bugun свежий solish kerakda. Ne? Oy, salaver bo'lgan, ko'p ele salda. Ko'proq, hem et jebey 2 kundan beri sovuqtab ketmay oldik. Ko'proq solib qo'y, nima olib qo'ysin. Shashmay, nima olib o'tiraylik. Qanday? Et yo'q bo'lsa so'yamiz-da. Kim so'yadi? O'zim ele so'yam. O'zim ele so'yib yurmadim bile. Bir kunda 3 ta so'yib qo'yam kerak bo'lsa. Kishi qanchalik ko'p bo'lsa, o'shancha so'yiladi-da. Day. Ha, bu yoqda qo'shni, ana davay, ana chalaman, qo'shni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotib aka, qalaysiz? Sog'liklaringiz tinchmi? Ha, yaxshi, Xudoyim shukr. Yuribsiz, jiyanlar kattaryaptimi? Ha, yaxshi. Bayramlar bilan, bayramlar muborak bo'lsin. Ha, 31 mamlakatingizning mustaqillik bayrami bilan chin qalb bilan tabriklayman. Seniki men dag'i. Rahmat. Yaxshi yuribsiz tag'a. Ha, yurasiz. Jiyanlar kattaryaptimi? Kelin ham yuribdimi? Ha, yaxshiroq. Ha, yaxshi yuribmiz. O'zing qanday? Biz ham yuribmiz tag'a, sekin shu dehqonchilik bilasiz. Bodring ekanmiz, pomidor ekanmiz. Bu yoqqa bizga Qirg'izistonga qachon kelding? Tushunmadim. Bizga Qirg'izistonga qachon kelding deyim, bayramdan keyin keldingmi? Ha, sizlar tomonga bormadim da hali. Qanday? O'zimiz tomonda yuribmiz da. Yo'q, Qirg'izistonga qachon? Ha, kechirasiz tag'a, o'tib ketibmiz endi. Chinday o'tib turamiz. Qo'shnimiz tag'a. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yuribmisiz? Yaxshi yurasiz. Endi mana mal jayib, genendirek basib bunday qo'ylar jayib kelib, bir to'g'andar bilan сөйлешіп. Mayramdab yurib qolib boshlab qoldi. Endi tag'a molni ham mol bo'lib qarasang, mol bo'ladi tag'a. Bo'lmasa bo'lmaydi. To'g'ri. Molni qarash kerak-da. To'g'ri, to'g'ri gap. O'zi egemendүүлүк майрамы деп жүрүп, ha, майрамдар қатар менен бир күн, бир жума майрамда. Силерде майрам өттү? Ha, bizda ham bayram o'tdi. Zo'r bo'ldi tag'a. Ha. Sizlarda ham demokratiya, ha? Yaxshi sizlarda ham. Bizde egemendүүлүк күчтүү да bizde. Америкада да bizde биздегидей эмес да, ачык. Nimaga? Каалаганыбызды айтабыз. Площадька чыгып туруп, президент кетсин деп коебуз. Ha, bizda ham shunaqa. Кайчы? Ha, sizlardagi bizda ham shunaqa. Biz ham площадька chiqib turib, Qirg'izistonda prezidenti ketsin deb baqiraveramiz tag'a biz ham. Бирок ошентсе деле бизде эмес да баары. Бизде кененчилик, каалаганыңды кыласың. Туура гап, туура. Анан мына эгемендүүлүктө бизде көп нерсе өзгөрүптүр. Өкмөт айтты. Жыргап жашап атпыз кыскасы. Жакшы. Аябай. Силерде эмне өзгөрүүлөр болду? Энди бизде өзгөрүү judayam ko'p bo'lyapti, tog'a. Lekin o'zgarish sizlarda bo'lmayapti. Nega? Hech narsa qilmayapsizlar, nima qilyapsizlar? Кандай эч нерсе ол? Biz katta katta здания larni, uylarni, дом larni qurib yubordik, tog'a. Sizlar hali ham indamay o'tiribsizlar. Кандай үндөбөй отурасың? Sizlar tomonni ko'rib, bular bir yoqqa ko'chib ketganmi deb qo'yaman. Эй, кошуна. Биз эмне колдон келбей аткан үчүн бир нерсе курбай атат деп ойлоп Biz атасың? katta katta здания lar quryapmiz, tog'a. Sizlar hali ham mana shu bo'yicha turibdi-yu. Ошо айтып атпайм, колдон келбеген үчүн курбай атат деп атасыңбы? Кол бошобой атат, биз Россияны куруп берип атабыз го баарын. To'g'ri. Бизде усталар көп. Акчабыз деле жетет. Бирок атайын курбай атабыз. Nimaga? Эми кошуналык катары бир секретин айтып коеюн. Биз тарыхты бузгубуз келбейт да. Мына ата бабаларыбыздан кандай келген болсо, ошол бойдон эчтекесине тийбей, бала бакырага өткөрүп берейли деп атабыз. Эчтекесине тийбейбиз. To'g'ri gap, tog'a, to'g'ri gap. Мына мисалы. Тарыхты бузсаң бузулуп калат. Мына To'g'ri. сен окуган мектеп кана? Man o'qigan maktab qolmagan, tog'a. 10 yil murda oldin maktabni buzib, o'rniga katta qilib maktab, 5 этаж qilib maktab qurib qo'yganmiz, tog'a. Тетигиби? Ha, mana katta maktab. Eski maktab yo'q-u. Мына көрдүңбү? Surdirib yuborganmiz. Азыр кана мектебиң десе, тетин көрсөтүп атат. Эч ким ишенбейт ага, сенин мектеп экенин. Көрдүңбү, тарыхың жок, сен жоготуп бердиң. А биздин тарых турат. Тигине көк мектепти көрдүңбү тигине? Tog'a? Ушу бойдон турат мына. Manami? Ана мектеп, көк мектеп. Ana shu maktabmi? Ооба. Men uni somonxona deb yuribman, tog'a. Кайда самангана? Мектеп. Мына ошол жерге атам окуган, мен окугам, менин балдарым ошол жерге окуйт. Mana dadang saboqqa ketyaptimi mana? Ha. O'qishga ketyaptimi? Мугалим. Ha, domla. Ha. Ала ошо көк мектептин биягындагы бузулган эме турат го, дубал. Ha, eski devor turibdi. Ошол чоң атам окуган. Көрдүңбү? Тарых. Мына биз көрсөтө алабыз. Мына дейбиз. Ha. Ko'rsatasizlar. Ha, тарыхта көрсөтсөң Endi ордунда tog'a, турат. tog'a, manaqada yana bir gap. Buna O'shqa reja katta ko'pir quryatibdi. Aha. Ha, shu nima bo'ldi? To'xtab qoldi-yu shu. Bo'ldimi? Qoladi mana shu bo'yicha. Жок, ал бир шаардын башчысын коюп койсок, бир баланы, Мелис деген бала. Тарыхты окуган эмес окшойт. Жакшынакай тарых болуп турган эмени бузуп салбадыбы? Сонун болчу дагы. Кулайын, кулайын деп, жерлер чуңкур буңкур болуп, эми кулайын деген сон тарыхты бузуп салды да бала. Анан элдер жини келди дагы, жумуштан кетирип салды. Тарыхты бузду да. Ha shu ko'prik tushib ketganda nima bo'lasdi, tog'a? Түшүп кеткенде сонун тарых болмок да. Nimaga? Чет мамлекеттен келгендерге айтмакпыз. Мына көпүрөнүн алдында Алтоо калып кетти деп айтмакпыз. Биз ошондой жерге эстелик тургузуп коебуз сразу. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, 2 yil oldin Qorasuvda tushib ketgan to'la juda ham katta tarix bo'libdi-da. Tushib ketdi-yu bitta to'lat. Ошону байкабай калдык да. Ошо тарыхты жоготуп алдык. Эгер ошо түшүп кетерин билгенде мурда эле эптеп бир нерсе менен тиреп болсо да алып калмакпыз. Эми неме болуп калды? Ha, tog'a, yaxshi. Endi tog'a, sizda bir gapim bor edi. Mana shu siz turgan joy necha yildan beri turibdi-da. Bu жерби? Hali hech narsa ekmadinglar ham, qurmadinglar ham. Mana shu yerni so'ray dedimmi tog'a sizdan? Кандай эчтеке? Жөн эле турат деп атасың. Ha. Кызык го, турчу нары. Ha. Нары тур. Мына мен бу жерге мындай жамбаштап жатам. Тетиги жерде туруп, тетиги жерден кетмен чапчы. О, ошону карап жатышым керек да мындай. Кыргыз өзү ошондон ырахат алат да. Tog'a, unaqa bo'ladigan bo'lsa, mana mana tomonga Yerdan kun tegyapti, ko'rdingizmi? Aha. Mana chindan mana yildirib qo'yaylik. Mana. Kunni to'satdi ko'lagada. Shapadada yotasiz tag'a. Чын эле. Mana. Ушул оюма келбептир. Мурда эле ушинтип көлөкөлөтүп койсом болмок экен. Zo'r tag'a. Endi manaqa tag'a. Gap gapi mana shu siz turgan joydan bir 2 metr joy bersangiz juda ham zo'r bo'lardi tag'a. Nega? A, o'sha yerga tarvuz ekardim. Siz jo'ralar bilan kelar edingiz. Jo'ralar bilan kelganda mana shu tarvuzlardan zo'r zo'ridan so'yib berasdim tag'a. Do'stlarim. Ha, jo'ralar bilan kelganda biz tomonga qarab, "Husanboy!" deydi, tog'a labbay" deb. Husanboydan to'liq ham aytmaysiz tag'a. Yarim gapingizdan tushaman, tushunaman. Men tomonga qarab, "Xu" deysiz, Bo'ldi. hammasi tayyor bo'ladi tag'a. Жакшы экен. Shu yerda 2 metr yilib bering tag'a, zo'r bo'ladi shu. Мындай кылалы. Мен досторум менен келип жатканда мен сени кызматчым деп коем. Ya bo'ldi tog'a. Siz hurmatda va biz xizmatda tog'a. А, bo'ldi. Ishni qilamiz. Мен жатып алып, "Ху, ху" дегенде алып кет, дарбыздардан алып кел Bo'ldi деп. tog'a. Xu Ne? deysiz, tushunamiz. Болыптыр. Мына дарбыз эккенге мына жер Ana, мындай кылып mana, mana, mana. Zo'r bo'ldi tog'a. Lekin manaqada tog'a. Bu dasturxonda tarvuz o'zi yolg'iz tursa juda ham xunuk ko'rinadi tog'a. Tarvuzning yanida qovun bo'lmasa bo'lmaydi tog'a. Qovun bu. Mana shu tarvuzni qovun bilan tarvuz mana shunaqa turish kerakda. Qovun bilan tarvuzi Hasan Husan singari turish kerak. Mana shunaqa. Egiz deding, ha? Lekin yana jinday jilib bersangiz tog'a, qovun ekardi, zo'r bo'lasiz tog'a. Nima deysiz shu gapga? Чын эми dasturxon ko'rikdurak bo'ladi-da ya. Bunani sal kattaroq yilib berasiz tog'a. Nega? Lekin qovunni manaqa turasidan ekanman, qovun manaqa so'sadi-yu, bilasiz. Ashqa jinday kattaroq yilib bering tog'a. Mayli, bunday biraz. Baraka toping, tog'a, baraka toping, kam bo'lmang. Suv otsangiz nam bo'lmang deydi tog'a. Endi tog'a manaqa. Jo'ralar bilan kelganda osh yeysizlar, to'g'rimi? Ha. Osh yegan paytda oshni ustida shakarab bo'lmasa bo'lmaydi tog'a. Pomidor shakarab. Mana shu yerdan jinda yana jilib bersangiz. Pomidor ekasdim tog'a. Buni shu oshni tayyorlab, pomidordan to'g'irlab, piyozdan mayda to'g'irlab tog'a. Shakarabni qilib oshni ustiga bosib berasdim tog'a. Ana shakarabni bosgandan keyin menikini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz bo'lasiz tog'a. Жакшы. Ай, сарт алдап атасың, а? Жак, жак, болбойт, болбойт, болбойт. Кой. Nimaga? Болбойт. Бияка мен мындай кой жайышым керек, бала бакырам менен кичине кенен басып жүрүшүм керек да. Болбойт. Аны мен помидор базардан сатып алам. Endi pomidorda Ар бир нерсенин өзүнүн орду болот, өзүнүн баасы болот дегендей. Жөн эле турган жерден мына бердим 2 метр. Balli. To'g'ri gapirasiz tog'a. Har narsani o'zini bahosi bo'ladi tog'a. To'g'ri gap mana. O'zini bahosi bo'ladi. Ha shu yerni pulini solib kelganmiz tog'a mana. Rubl bo'yicha mana ko'ring. Bir pachka tog'a. Mana shu pulni olib bir katta taltayib qo'ying tog'a. Bitta taltayib qo'ying. Ag'ach. Mana pulini beramiz tog'a. Tog'a, tog'a, tog'a. Pulini beramiz, pulini beramiz. Mana bitta taltayib qo'ying tog'a mana shu. Bitta zo'r taltayib qo'ying, kattaroq taltayib qo'ying. Mayli o'lib ketsin, mana. Anaki. Mana tog'a, mana shuni mana. Mana shu yerga yildiramizda tog'a. Ha, bo'ldi. Mana zo'r bo'ldi. Endi lekin tog'a to'y qilayin deyaptim, men. Endi mana o'zingizlardan ham bor-da bir pachka. Yana bitta taltayib qo'yamay shunga. Ha, bo'ldi, ham kechgina taltayib. Tog'a. Taltayib qo'ying. Qo'y. Tog'a. Tog'ajon. Tog'a. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Ya mayli, o'lib ham ketsin aka. Baraka toping. Mana jeda tush. Yana jinday jilib qo'ying tog'a, jinday. Ana. Mana, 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 mana tog'a. Mana endi Zo'r ish bo'ldi mana aka tag'a. Mana. Mana pulni olasiz. Zo'r bo'ldi tag'a mana shu. Ha, bo'ldi. Эми болду, эми биягы. Qovun tarvuzni ekamiz tag'a. Ha, buyog'i ozroq bo'lib qoldi, endi kichkina buyog'i. Nima qilaylik, ары beri bosaylik. Ha. Болуптур эми. Жакшы болду. Иштериң жакшы болсун. Мен той кылып аттым эле. Азыр биякта досторумду чакырып, тияктан Асанды чакырып келейин дагы. Tag'a. Lekin граница dan o'tgan bo'lmaydi tag'a. Unaqa qilmang tag'a. Асан Yo'q, tag'a, qo'y. Bizni soldatlar otishib yuboradi. Qo'y. Nima qilasiz tag'a? Nima kerak bor shuncha holvan, nima kerak bor sizga? Yuravering o'zi tomonda. Асанды чакырып келейин да той. Hasan har kuni to'yda yuribdi tag'a. Yuravering, o'zingiz to'yni qilavering. Nima qilasiz o'tib? Bas bor biri. Qanaqa gapga tushunmagan dumboqsan? Chopib yuboraman ketmon bilan, deb padaringga la'nat. Soldatlar bu otishib yuboradi tag'a. Qo'y tag'a. Экөөбүз Gapni ko'paytirmang. Кошунабыз, ey. Tag'a, bu yerni men pulga sotib olganman tag'a. Pul ketgan buga. Qo'ying tag'a, unaqa. Pul mana mana pulum. Al. Tur, bar, Hasan chaqirib kelayin nima. Tag'a. Bu yer buncha pul turmaydi. Juda ham qimmat turadi yer. Qanday qimmat turadi? Men hozir Ya, bo'lmaydi tag'a. Qo'shasiz yana. Yana qo'shing. Yana qo'shasiz. Man bu deb qo'y, men kishini mana bo'libdi men. Bu o'zimizni pullari tag'a. Yana qo'shasiz, o'zingizdan qo'shasiz tag'a. Ha, bu pulga bo'lmaydi. Bo'libdi mana yashildan. Al, men. Ana, mana tag'a. Endi o'zingizga keldingiz tag'a, mana. Mana. Bo'ldi, qo'yavering. Pulni olamizda endi mana qilasiz tag'a. Mana shu yerdan mana nechka yo'l turibdi-yu. Aha. Ana shu yerdan yo'l beraman tag'a. Ana shu yer bilan bitta borib kelib olasiz. Lekin keyin o't. Lekin narigi tomoniga ehtiyot bo'ling. Narigi tomoni Tojikiston. Tojiki medinan pajrat emas, Astarayda olib kirib ketadi. Ha. O'sha yerdanmi? Ha, ana shu yerda. Bu buyog'i jar. Ha, shu jorni qiri bilan yuraverasiz tog'a. Aqiri bunday chet, buni eshakning yo'li bilan ketaymi men? Ha, bali. Ana. Eshak bo'lmasang ashuncha yerda sotolmiding? Eshak ham orqondalgan yeriga molni keltirmasdan tepadi-yu. Eshak qilmaganni qilding-ku. Ash eshakka o'xshab ash yerda yuraver, yetim. Qo'shna. Suylashaylik, qo'shna.